Assalomu alaykum. Bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon стоянка bozoridamiz, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Реальный narxlarni ko'rsatib ketamiz, do'stlar. Bularimiz qanchada? Ularimiz 65 ming. 65 ming so'mdan. Necha yoshga tushadi? 8 sinfgacha, 4 sinf. Vanizami bu? Ular 4. Necha yosh dedingiz? 4 sinfdan 8 sinf. 4 sinfdan 8 sinfgacha. 65 ming, a? 65 ming. Narigisichi? Bunisi 60 ming, bahorga material. 60 ming so'm bahorga material. Bu ham mana shunaqa sinf. 60 ming. Ha, bu ham Bir xilda yoshi. Bu nima material? Bu hozir kashmir. Kashmirda. Qishki, ha. Bularimiz qanchadan? Hibili. Ular trikolarimiz 35 ming. Kashmir ekan, a? 35 ming so'mdan necha yosh? Yo, Razmeri 66 gacha. Velikanmi? 66 gacha ekan, do'stlar. Bunimizchi? Bunisi 40 mingdan, u ham 66 gacha. 66 gacha velvet kashmir endaqa ichi nachosli. Nachosli bunimizchi? HBmi? 25 ming so'mdan 56 gachami bu? Yo'q, 64 gacha. 64 gacha ekan, do'stlar. Bularimizchi? Bularimiz ham 56 gacha, 25 ming. 52, 54, 56 gacha 25 ming so'mdan. Bularimiz tepa pastmi yo? Ha, bu ikkinchi sinf, uchinchi sinf yo'q. Buni materiali bahorgi materialdan. Qancha? Nimadan bu? 50 mingdan. 50 ming so'mdan ikkinchi sinf, uchinchi sinf ekan. Tepasi, pasti ham bormi? Ha, albatta mana. Ha, mana ko'raverasizlar, tepa past, do'stlar. Tepas ranglari, cho'ntaklari bilan. Ha, cho'ntaklarigacha bor ekan, do'stlar. Bahoriga bularimiz qancha? Bular, monolarimiz 7 6 yosh, 7 yosh, mana. 6-7 yosh. Krossovka. Hech narsa bo'lmaydi, вышивка li, do'stlar. Cho'ntaklari bilan. Ranglari 6 xilga ega. Qancha? 6 yosh, 7 yosh 42 ming. 6-7 yosh 42 ming. Bu ham 42 ming. Bu ham 42 ming, 6. Ha, 6-7 yoshlar. Bu Bularimiz 3 yosh, 5 yosh. Mana bu ham cho'ntaklari bilan 32 ming. 32 ming so'mdan вышивка li, do'stlar. Hammasini ranglari mana. Расцветка lar. O'g'il bolari. Hammasi вышивка li ekan o'zi. Umuman hech narsa bo'lmas ekan. Yursa, hali chiqib ketmas ekan. Bularimiz qancha? Bular polyesterdan, bularimiz bular 42 mingdan. Bular 2 yosh mana. 2 yosh. Qancha? 26 mingdan mana. 26 so'm пачка da 5 ta bo'ladi. Ha, 5 ta. Пачка da 5 ta 26 ming so'mdan 2 yosh, do'stlar. Bularimiz qancha? Bularimiz 26 ming. 26 ming so'mdan 2 yosh bu ham. Bularimizchi? Bu ham 2 yosh. 2 yosh 26 ming. 26 ming so'mdan, do'stlar. Nomer qo'yamizmi? Ha, nomer qo'yamiz. Nechilik? 94 94lik 701 701 26 yo'q, 37 21. 37 21, do'stlar. Пачка olmoqchi bo'lsalar, telefon qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. 8 ming so'mdan dedingiz, xola? 8 ming so'mdan 6-7 yosh ekan, do'stlar. Пачка da 10 tadan bo'ladi. Nomer qo'yamizmi, xola? Telefon nomer. Ha. Aytsangiz qo'yib ketamiz. Bunga ham talab kuchli-da. Eng kami o'sha 20 ta, 30 ta bo'lsa telefon qilaverasiz, do'stlar. 8 ming so'm. 8 ming so'm optimga. Bularni ham hozir narxlarini ko'rsatib ketamiz, do'stlar. 18 ming so'mdan ham bor ekan. Bo'lmasa topib turavering, xola, qo'yib ketaman, ha. 18 ming so'mdan dedingiz, aka, bular. 18 ming so'mdan necha yosh dedingiz? Yo'q. 2 yosh. Расцветка larni ko'raverasizlar. Пачка da 5 tadan, do'stlar. Bunimiz qancha? Bular 22 ming. 22 ming so'mdan bu 25 ming so'mdan necha yosh bular? Bular 3 yosh. 3 yosh. Bularimiz qancha? 24 ming so'mdan, do'stlar. Sabrinachi? 27,5 ming so'mdan, do'stlar. Ha, ko'raverasizlar. Bularimiz qancha? 38 ming so'mdan. Birinchi, uchinchi sinf edi. Birinchi, uchinchi sinf, do'stlar. Nomer qo'yamizmi? Nechilik? 88lik 88lik 277 277 71 77. 71 77, do'stlar. Shu nomerlarga telefon qilaveramiz. Faqat пачка olmoqchi bo'lsalar telefon qilinglar, keyin ertalab 8 dan 5 gacha bemalol telefon qilaverasizlar. Donaga telefon qilamiz, do'stlar.